Bir oldin oluvdik biz. Men bitta qimmat olib qo'yganimni shu kun sotdim lekin kecha bozor kuni olib qo'ygandim qimmatroq. 2020 21 kuzovga terilgan edi. Endi 21 ga girmadi deyiladi. 51 ming yurgan, 120 millionga boya berib yubordim. Qimmat olib qo'ygan edim. Juda kam yurgan, tiniq edi. Hozir bu uni siznikidan bir 3 barobar kam yurganda. 2,5 barobar kam yurgandi. Bu kelishtirib beraman siz olaman mayli aka. Lekin didiz juda baland. Kraskasi qanday ekan? Yaxshi. Yigirma. O'tkir aka, zo'rmisiz o'zi? Orqasi qizil turibdi. Hı? Krila aytmagan, krila almashgan. Boshqa krila bu o'ziniki emas. Qo'yilgan krila-da. Qolgan joyini aytmadim, mana shu krillada bor deganda. Aytgan katta emas, ozgina o'zi anavi bo'lgan degan. Yo, bu krila almashgan krila, boshqa krila bu. Yo'q, sepilmagan, boshqa umuman boshqa krila bu. Mana bunday lo'chasi bor deganda, shu joyini o'ziga qilingan degan. Eshikda vakum bo'lganini aytgan a? Eshiklarni aytmagan. Qancha bo'lgan. Keling aka, savdosini qilaylik. Kelishtirib berasizmi? Bilmasam kelishgansizlar. Ne baland aytyapsiz? Qayerdan o'zi sizniki? Koson. Kosonni qayerga? Darcha qishloq. Darcha qishlog'i. Qo'l bering qani. Bala olib qo'yibsizmi? Bir xo'rsindiz qani narx aytmasin turib. Eh, deb. Ya endi mayli, endi og'aynidan oluvdim. Kraskalarning shunisi bor degandi, boshqa joyini aytmagan ha. Yo, boshqa joy o'zi ko'rmadim-da. Shu bir oydan beri. Orqalari вообще ideal turibdi. Biz boshqa joyini ko'rmadim hamda aka. E mayli shu mashina. Shu uchun qiynamay dedim. Narxga kelishaylik aka. Bu narxsizda aka. 100 dan pastga bittami yo'q aka? 100 dan pastga bermaysizmi? Yo'q. Chunki so'rab turibdi aka, baland ham so'rab. 100 so'radimi? Ha, baland ham so'rayapti. 100 dan balandiga ham so'radim. Nechi so'ra? Sir bo'lmasa-da. Qayerda qishloqda akalar so'rayapti aka. Qishloqqa mashina sotding, boshida Ya, ortdi yo, nima ya? Ho'kiz, ho'kiz hozir bitta ho'kiz o'zi 50 million pul beradi, ikkita ho'kiz sotadi. Mashina. O'sha ho'kiz sotmasa olayotgan qilaylik deyapman-da. Parokiya bu. Ha, tepasi bilan sepgan. Orqasini oching. Endi tosh otgandan sepgan 160 mingda o'tib ketdim-da men. Shiram allaydi shiram. Bir vaqt shunday yurakdan ko'rib chiqasiz, narxini baland aytaveradi. E, sepilgan ekan bu kriller. Yo'q, buyog'lar bilan sepilgan ekan, tepa bilan sepilgan. Bilmasam aka, mana uni bitta shu oldi kirib, ustiga ko'rsatgan. Ya, arqa kriller to'liq sepilgan ekan, bak yoni bilan sepilgan. Tepasi bilan sepilgan. Bak. Arqada tepa tek ko'rib ketdim men. Dedi ancha baland aka. Aka 100 ga ham bermayman deyaptilar, qisqasi. 2020 100 ga ham bermayman deyaptilar. To'g'risini aytgan yaxshi, to'g'rimi? Shunda, shunda. 100 ga ham berish niyatingiz yo'q. Yo'q, yo'q, o'zga 100 dan o'tsa berasiz, undan pastga bermaysiz. Qani bir aytib ko'raman-da, bitta man emasda oluvchi, balkim kimdir olar aka, necha bo'lsa bera olasiz? Ochiq aytavering. Men xo'p, savdom menga to'g'ri kelma. Xo'p, shuncha kelgan odamlar uchun necha puldir aytish kerak man. Mana shunchadan o'tmayman, ukajon, mana shuncha bo'lsa 115 sotmayman. bo'lsa beramiz. Ya, undayroq deng, ey, unday O'zi gapirmang. qadori bor aka. Ha. Krila 115 million bo'lsa beraman deyaptilar. 168 ming yurgan krila, arqa krilasi kraskasi bor.